assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun eng mashhur tortlardan biri qizil paxmal tortini tayyorlaymiz faqat judayam tez va oson uslubda tayyorlab ko'rsataman sekundamerimni yoqib qo'ydim va 31 bir daqiqayu ellik soniyada tortim tayyor bo'ldi buning uchun albatta hamma narsalarni oldindan tayyor qilib olishimiz kerak biskvit uchun kerakli masalliqlarimiz idishlarni duxovka listini ham tayyor qilib qo'yamiz va sekundomerni vaqtni yoqib qo'yib ishimizni boshlaymiz 200 ml xona haroratida turgan qatiqqa keragicha qizil rang qo'shib yaxshilab aralashtiramiz chiroyli qizil rang bo'lgunicha rang qo'shsak bo'ladi mana qatiq tayyor endi 4 ta tuxumga 1 choy qoshiq vanilin 1 stakan shakar bir chimdim tuz solib mikserda yaxshilab ko'pirtiramiz tuxumlarim muzdek 5-6 daqiqa ko'pirtirar edim bu safar 4 daqiqa ko'pirtirdim Juda ham oppoq va yengil massa bo'lgunicha kopirtiramiz so'ng 100 ml o'simlik yog'i quyamiz va oldindan tayyorlab olgan rangli qatiqqa yarim choy qoshiq soda solib aralashtiramiz sodamiz qatiq bilan reaksiyaga kirishib qatiq ko'pirib ketadi tuxumli massaga qo'shib mikserda yengil aralashtirib olamiz mana tayyor bo'ldi endi elakka 250 yuz un solamiz bu 200 yuz millilitrli stakanda ikki stakan un bo'ladi bir choy qoshiq разрыхлитель va bir choy qoshiq kakao solib ozginadan elakdan o'tkazib veнchikda bir tomonga aralashtiramiz kakao solganimizni sababi qizil rangni o'zida biroz ochroq bo'lib qoladi shuning uchun ozginagina kakao qo'shib yuborsak juda ham chiroyli qizil rang bo'ladi mana hammasini yaxshilab aralashtirib oldik xamir tayyor pergament qog'oz solingan listga xamirni quyib tekislab chiqamiz katta listda biskvit ham tez pishib chiqadi listimni razmeri o'ttiz sakkiz santimetrga qirq besh santimetr endi duxovkaga ikki yuz gradusga sakkiz uzog'i o'n minutga qo'yamiz bu orada esa krem tayyorlab olamiz 150 g muzdek krem chizga 400 ml muzdek slivki ya'ni qaymoq kaymak qo'ydim. Qaymoqimiz 33% dan yuqori bo'lishi kerak 33% yoki undan yog'liroq qaymoq ishlatamiz men qaymoqni biroz ozroq quyibman 500 ml millilitr ham bo'ladi qaymoqni o'zi biroz uzoqroq ko'pirar edi krem chizgi borligi uchun 1 daqiqada quyuqlashib chiqdi endi bunga yarim banka quyultirilgan sut qo'shib ya'ni sugushonka qo'shib qattiq krem bo'lgunicha ko'pirtiramiz mana kremimiz tayyor endi buni konditer qopchasiga solib olamiz konditer qopchasini ham oldindan tayyor qilib qo'ygandim mana dumaloq nasadka yordamida tayyor qilib qo'ydik 16 daqiqa daqiqayu 57 soniya ya'ni roppa rosa sakkiz daqiqada biskvitim pishib chiqdi gugurt cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz endi esa pergament qog'ozini olib kamida uch to'rt daqiqa sovitamiz xolodilnikda sovutsanlar yanayam tez soviydi korjimizni chetlarini kesib tekislab olamiz va men uchga bo'ldim listilarni o'lchamiga qarab uchga to'rtga yoki ikkiga bo'lsanglar ham bo'ladi teng uch qismga bo'lib olaman mana tayyor bo'ldi endi esa tortimizni yig'ishni boshlaymiz birinchi qavat korjni qo'yib konditer qopchasiga solgan kremimizni quyib chiqamiz men birinchi qavat korjni ustiga kremni biroz ko'proq quyib yuboribman aybga buyurmaysizlar shoshganda bo'lib turadi sizlar biroz ozroq quysanglar kremni ikkiga bo'lib ikkinchi qismini biroz ko'proq qoldiringlar sababi uchinchi qavatga ham kerak bo'ladi men birinchi qavatga aytib o'tganimdek ko'proq krem quyib yuboribman shuning uchun yetmay qolmasin deb ikkinchi qavatni o'rtasiga ozroq krem surtdim qizil vaxmil tortiga aynan mana shu krem chizli krem tavsiya qilinadi lekin xohlasanglar oddiy sariyog'li kremdan tayyorlasanlar ham bo'ladi har xil krem retseptlari bor kanalimda ularni silkasini videoni tagiga yozib qoldiraman mana uchinchi qavat korjimizni faqatgina chetlariga krem quyib chiqamiz o'rtasiga quyishimiz shart emas ortib qolgan kremlarni o'rtasiga surtib qo'yamiz albatta agar kreminglar yetadigan bo'lsa o'rtasiga ham quysanglar bo'ladi mana endi korjni chetlaridan kesib olgan mayda korjlarni kroshka ya'ni urvoq qilib tayyorlab olamiz va to'rtni o'rtasiga solib sepib chiqamiz xohlagandek bezak bersanlar bo'ladi men oddiy qulupnay yordamida bezak berdim qulupnayni teng ikkiga bo'lib tortni ustiga terib chiqdim har kim yana o'zi xohlagandek bezak berishi mumkin biskvitimiz judayam mayin biskvit bo'ladi shuning uchun propitka ya'ni namlantirishimiz ham shart emas tayyor tortni kamida 3-4 soat хоlоdilnикka qo'yib qo'ysak yana ham mazali tort bo'ladi mana tortimiz tayyor bo'ldi roppa rosa o'ttiz bir daqiqayu ellik soniyada vaqtni o'chirdim hamma narsani oldindan tayyor qilib olganim uchun oson va tez tayyor bo'ldi lekin tasvirga olish jarayonida bo'lgani uchun biroz sekinroq bo'ldi desam ham bo'ladi shundoq o'zini tasvirga olmay tayyorlasam yana ham tezroq tayyor bo'lishi mumkin edi albatta tortni men uzoq dam oldirmadim tezroq kesib ko'rsatib berishga harakat qildim albatta tayyorlab ko'ringlar juda ham mazali tort bo'ladi yoqimli ishtaha keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar